Hürmetli vatandaşlarım, leksiyimizi başlayımız. Yukarıki ahırkı leksiyimizin ahırısı devamı buldu bu. Devamı şundak başlandı. Ciddi münasebetlerinin, ciddi örülüşünün çıkış noktası. Belki Gaaga Halkara Hakimler Sotu Filipin 2013 yılı oturup koygan meseleler boyunca karar çıkargan vaktin başlanışı mümkün. Bu karar yukarı degenimizdek bu yıl aldığımızda ya 4. aylarda ama 4. ayının ahırda ya 4. ay içinde ya ki 5. ayda Gaaga bu kararı ilan kıldı. Meseleler boyunca karar çıkargan vaktin başlanışı mümkün. Meselelerin ciddi örülüşü. Filipin, Jungo, konu xaritlerine asaslanıp Janubi Deniz'de ayrı olgan 9 bilek rayonga asaslanğanda Jungo Pütköl Janubi Deniz rayoniga haddidan ziyada talep koygan. Gaaga Halkara Hakimler Sotu 4. yoki 5. aylarda karar çıkardı dep işinidi. Filipin nimdeydi? Konu xaritlerine asaslanıp Jungo Janubi Deniz'e haddidan ziyada talep koygan. Gaagaga arz kılgan arz mı muşu mezmundaki arzdır. Gaaga 4. yoki 5. aylarda karar çıkardı. Kurt Campbell ve başka bilimlik mutaxassislar qiyas kılıp Halkara Hakimler Sotu Filipinning meydanını ehtiyatçılık bilan e'tirof qildi deb ko'rsatdi. Demek bu qatim sotda Filipin utib oladigan bo'lsa, shundaqda sot Hakimler Sotu ehtiyatçılık bilan bu masalaga muomala qilsa, ahiri bu sotda Filipin utib oladi deb shundaq dedi Kurt Campbell efendi deydi. Beijing allaqachon Jungoning dengiz okean huquqi to'g'risidagi bayonoti qarta chiqarilgan har qanday qaror inovatsiz deb bayonot e'lon qilib bo'ldi. Amerikaning ba'zi amaldorlari mundaq hisobladi. Beijing beradigan javob shundaq bo'lishi mumkinki, Janubi Jungo dengizida havo mudofaasida farqlantirish rayoni qurg'onligini e'lon qilish. Mundaq e'lon qilish Washington uchun aytganda balki yangi eng xatarli ig'vogarchilikdir. Agar Jungo Janubi dengizi yana bu qatim havo mudofaasida farqlantirish rayoni deydiganni e'lon qiladigan bo'lsa, bu ish Washington uchun aytganda eng xatarli ig'vogarchilikdir. Besh burjaklik bino shundaq hisoblaydiki, ahvol shu darajaga yetganda Amerika darhol harbiy aeroplan havatib, Jungo ayrib olgan havo mudofaasida farqlantirish rayonida xares e'lon qilish kerak. 2013 yılı 11. ayda Jungo Sharqiy dengizda havo mudofaasida farqlantirish rayoni qurg'onligini e'lon qilgandan keyin Amerika B-52 belgilik strategik bombardımançı aeroplan avatib, ishdan avvalgi plan bo'yicha xares e'lon qilgan edi. Bu 2013 yılı 11. ayda Xitoy Sharqiy dengizda havo mudofaasini farqlantirish rayoni e'lon qilganda Amerika o'shar dedi B-52 belgilik aeroplanni avatib, bu rayonda chorlash elib borgan edi. Bu qatam davomiga diqqat. Oqsaroy bölümler alqıgan plan ve layihani to'liq tayyorlab bo'ldi. Tanlashlar to'liq ilgirlash texnik taqabul turish strategiyasini o'z ichiga oladi. Tanlashlar to'liq ilgirlash texnik taqabul turish strategiyasini o'z ichiga oladi. Masalan, Amerika, Filipin, Vyetnam qatorliq davlatlarga yordam qilib, bu davlatlar o'zlari talash tortish qilayotgan rayonlarda Aral hada taşlarını yasasa boludu. Kurt Campbell teşebbüs qilib mundaq ko'rsatdi. Amerikaning eng aqlli harakati shu bo'ldiki, boshqa Sharqiy Janubiy Osiyo davlatlari bilan birlashib, Jungoning Janubiy dengiz taqim orollari qo'ygan egilik huquq talabiga xaris e'lon qilsa bo'ladi. Konkretlashtirganda Avstraliya, Singapur, Hindistan, Avrupa devletleri harbiy aeroplanlarını
harbiy parxodlarini Janubiy dengizga avasi bo'ldi. Arang Yevropa ittifoqi keldi, endi bu qatag'i Sharqi Janubiy Osiyo edi. Masalan, alaylik Vyetnam idi, Yaponiya idi. Endilikda Yevropa ittifoqi Janubiy dengizga harbiy aeroplan ve harbiy parxodlarni avasi bo'ldi. Campbell efendi yana mundaq ko'rsatdi. Jungo'nun yüzünü düşemezdi gerek. Demek Jungo'lar biz Abro'ya bek amrak kıldı Jungo'lar. Biz Abro'yu saklaş bek amrak kıldı şu yüz hatır kılış gerek deydi. Lekin Jungo rehberlerine şunu bildirip koyuş gerek ki eğer hoşunu tapmaydıgan bolsa Amerika Jungo münasebeti de hatar zarıydı. Lord Campbell ahırda nemi deydi Washington Poçtisi gazetede ilan kılınan makalının ahırda Kurt Campbell efendinin sözünü nakil keltirip şunu bildirip koyuş gerek ki eğer Jungo bu işini tapmaydıgan bolsa Amerika Jungo münasebeti de hatar zörüydü. En tayin eğer o kuvvetke giriptar buladı. Vaziyat mana shunday Janubiy dengiz Amerika Jungo munosabati mana shu yerga keldi. Endi qolgan masalalarni yana keyingi vaqtlarimizda davomli vaqtida yetkazamiz. Vatandoshlarim, aman bo'linglar. Vaziyat mana shunday.